حن قلبي للمدينة لرسول الله، فاقتفى القلب حنينا. سلام دكتور نايك، من اسمم خارس، Amerikada tadbirkor va marketing menejeri bo'lib ishlayman. Mening ikkita do'stim sizning YouTube'dagi videolaringizni ko'rib musulmon bo'lishdi. Ulardan biri xristian, boshqasi esa ateist edi. Do'stlarimdan biri menga sizning ateistlar bilan qanday muomala qilish kerakligi haqidagi videolaringizni qo'yib berdi. Men uni ko'rdim, lekin savolimga javob ololmadim va men bu savolimni boshqalardan ham so'radim. Lekin qoniqarli javob ololmadim. Hayotim davomida YouTube'da ko'rgan ko'plab musulmon olimlardan ko'ra siz aqlliroq va mantiqan to'g'ri javob beradigan olim ekanligingizni bildim. Bu savolimning javobi men uchun juda ham muhim, chunki men hali ham aniq bir javob topa olmadim. Savolim ikki qismdan iborat. Savolimning birinchi qismi quyidagicha: Alloh butun dunyoni yaratdi. Qur'onda olamning yaratilishi, dunyo, undagi sinovlar va boshqalar haqida ko'p narsalar aytilgan. Mening savolim shuki, Alloh bu dunyoni yaratishdan ancha oldin, ya'ni insonlarni, payg'ambar Muhammad alayhisalomni, Odam va Havvoni yaratishidan oldin Alloh ularning oxiri nima bo'lishini bilgan va Alloh bu dunyoda ayrim insonlarning amalidan g'azablanishini va ularni do'zaxga tashlashini va ular do'zaxda yonishini va azob chekishini bilardi. Alloh butun dunyoni yaratishidan oldin ayrimlar shunday azob chekishini bilgan. To'g'ri, ayrim odamlar esa jannatda baxtli bo'lishar, lekin ko'pchilik azobda do'zaxda qolishini bilgan. Alloh ularni bundan asrashi mumkin edi, lekin baribir azobga duchor qiladi. Bularning bari uning mantig'i. Nimaga u bunday bo'lishini xohlaydi? Nega Alloh natijasi o'ziga ma'lum bo'lgan narsani qilyapti? Bunda ma'no qani? Bu savolning birinchi qismi. Endi esa savolimning ikkinchi qismiga kelsak. Ya'ni, men Allohga ishonsam va uni buyukligini tan olsam, nega Alloh buyukligini bildirish uchun unda tog'larga, zarralarga, moddalarga nazar solishga chaqiradi? Axir Alloh uchun bu ishlar juda oddiy, arzimas-ku. Ya'ni, kun so'zi bilan xohlaganini yaratadi. Shunday ekan, nimaga Alloh buni qayta-qayta ta'kidlaydi? Axir bu Alloh uchun hech narsa-ku. Men bundan ajablanmasligim ham mumkin, chunki u bundan-da ko'prog'iga qodir bo'lsa. Unda nega Alloh bizdan bu ishlar uchun hayratlanishimizni xohlaydi? Do'stimiz ajoyib va mantiqli savolni so'radilar. Bu kishi mening YouTube'dagi ateizmga aloqador ba'zi ma'ruzalarimni ko'rib, o'zining savoliga javob topa olmabdi. Do'stimiz savoli shunday: Alloh osmonlar va yerni va odamlarni yaratishidan oldin barchasini bilsa, ba'zi insonlarni jahannamdan qutqarib qola olardi-ku, ya'ni g'azabga uchrashdan qutqarib qolardi. Buni tushundim. Hozir javob beraman. Alloh kim do'zaxga kirishini biladi va buni oldini olishi va o'zi ham g'azablanmasligi mumkin edi-ku. Savolingizga javob berish asnosida sizga bir misol keltiraman. Masalan, men maktabda o'qiyman. Eshitgan bo'lsangiz kerak, men xalqaro islomiy maktab ochganman. Masalan, o'qituvchi imtihon olayotganda 2 qo'shuv 2 necha degan savolni beradi. O'qituvchining oldidagi o'quvchi 5 yozsa va o'qituvchi unga 5 emas, javobi 4 deb bemalol aytib qo'yishi mumkin. Lekin imtihon davomida xato qilgan o'quvchiga yordam berishi adolatdan bo'ladimi? Agar o'qituvchini boshqa imkoniyati bo'lganida u: "Yo'q, men shunchaki oddiy savol so'rayapman. Men shunchaki oddiy savol so'rayapman." Axir boshqa o'quvchilar bundan norozi bo'lishadi-ku. O'sha vaziyat uchun to'g'ri adolatsizlik bo'ladi. O'qituvchi agar bitta o'quvchiga yordam bersa, boshqa o'quvchilar nima deyshadi? Adolatsizlik, to'g'ri. Biroq Alloh adolatli bo'lgan boshqa bir vaziyat yaratishi mumkin. Sababi unda hech qanday majburiyat yo'q-ku. Do'stimiz, Alloh xato qilmaydigan mukammal mavjudotni yaratishi mumkin edi-ku deb aytayaptilar. Alloh allaqachon bunday qildi. U farishtalarni yaratdi-ku. Farishtalar aslo Allohga osiy bo'lishmaydi. Lekin inson mavjudoti farishtadan afzaldir. Farishtalarda xohish yo'q. Agar mening bu haqidagi ma'ruzamni eshitmagan bo'lsangiz, yana aytaman. Farishtalar Alloh taoloning mavjudotlari, lekin eng yaxshisi emas. Alloh inson zotini yaratdi va unga erkin xohishni berdi. Ya'ni yo Allohga bo'ysunadi yoki unga bo'ysunmaydi. Agar Allohga osiy bo'lsangiz, do'zaxga kirasiz. Agar bo'ysunsangiz, jannatga kirasiz. Va farishtalardan ham yuqoriroq maqomga erishasiz. Chunki farishtalarda istak xohishi yo'q va ular gunoh qila olishmaydi.
inson zotiga esa xohish berildi. Alloh hamma narsadan xabardorligi esa uning sifati bilan bog'liqdir. Chunki u hamma narsani bilguvchi zotdir. Va Alloh insonni shunday imkoniyat bilan yaratdi. Bu insonning tanlovidir. Allohni majburlovi emas. Yo'q, Alloh bizni nega shu nuqson bilan yaratdi? U bunday qilmasligi mumkin emas, do'stim, bu xohish istak. Unda nega Alloh bizga oxir-oqibat ko'p odamlarni do'zaxga duchor qiladigan erkin xohish istakni berdi? Inson bu o'ziga yarasha mavjudot. O'z tanlovida erkin bo'lgan mavjudot. Nega unda bunday? Do'stim, men sizga aytdim. Alloh allaqachon farishtalarni yaratdi. Men sizdan so'rayapman, Allohga bo'ysungan farishta yaxshimi yoki insonmi? Agar menda ikkinchi imkoniyat bo'lganda farishta bo'lishni tanlardim. Nega endi tavakkal qilishim kerak? Axir do'zaxga tushib qolishim mumkin-ku. Ikkinchi imkoniyat juda to'g'ri. Shuning uchun ham Alloh A'rof surasida 172-oyatida barcha inson ruhini to'playdi va har biridan "Robbingiz emasmanmi?" deb so'raydi va hamma "Ha" deb javob beradi. Alloh Hashr surasi 21-oyatda "Agar Qur'onni tog'larga tushirganimizda edi, tog'lar qo'rqqanidan parchalanib ketar edi" deydi. Va yana Ahzob surasi 72-oyatida "Inson zoti o'zi buni tanladi" deyilgan. "Ha, siz va men shuni tanladik. Endi buni orqaga qaytara olmaymiz. Siz imtihonga qatnashishga rozi bo'lib, so'ng imtihonga kirib, keyin endi chiqib ketaman deya olmaysiz. Mendan hech kim so'ramadi. Odam va havodan so'ralmagan-ku. Yo'q, do'stim. Qur'onda har bir insondan so'ralganligi aytilgan. Va keyin u xotiramizdan o'chirib tashlangan. Agar xotiramizda qolganida, unda bu sinovning ma'nosi bo'lmasdi. Alloh har birimizning ruhimizdan inson bo'lishni xohlaysanmi deb so'ragan. Agar inson bo'lsangiz, farishtadan yaxshiroq maqomga yetasiz yoki aksincha bo'lsa, buning aksi bo'ladi deyilgan. Agar inson bo'lishni istamasangiz, hech kim sizni majburlamagandi. Shunday bo'lgan taqdirda ham, do'stim, iltimos tugatib olay. Savol so'radingiz. Ha, ma'zur tutasiz. Javob berishga ijozat bering. Qur'onda aytiladi, Alloh har birimizdan so'radi va biz inson bo'lishni tanladik, chunki biz johillik qildik. Endi esa sinov boshlandi. Agar biz o'z xohishimiz bilan Allohga bo'ysunsak, biz farishtadan ham yaxshiroq bo'lamiz yoki aksincha unga osiylik qilsak, farishtadan da quyi maqomda bo'lamiz. Va bizning ruhimiz esa farishtadan da yaxshiroq bo'lishni xohladi va inson bo'lishni tanladi. Ha, siz va men buni eslolmaymiz albatta. Hattoki men ham eslolmayman, lekin biz Qur'onga iymon keltirganmiz. Alloh aytadiki, qiyomat kuni hech bir banda Allohning adolatidan norozi bo'lmaydi. Buni qiyomat kuni bilganimizda esa bizga yana faqatgina bir imkon ber deymiz, lekin unda kech bo'lgan bo'ladi. Agar Alloh sizni dunyoga qaytarsa, unda boshqalarni ham yana qaytarish kerak. Qur'onda aytiladiki, hech bir banda Allohning adolatidan norozi bo'lmaydi va shuning uchun yana bir imkon so'rashadi, lekin unda kech bo'ladi. Bizga shu dunyoda imkon berildi. Ya'ni, xato qilsangiz, tavba qilasiz. Alloh esa kechiradi, qayta va qayta. O'lim esa faqat bir marta. Demak, birinchi savolingizning javobi, Alloh insonni nega bunday yaratdi? Chunki inson karamli mavjudot. Unda tanlash imkoniyati bor. Axir imkoniyati bor inson imkoniyat cheklangan insondan yaxshiroq, shundaymi? Siz bilan men olamdan o'tganimizdan so'ng oxiratda ko'rishganimizda o'shanda menga aytgan edingiz deb aytasiz. Men Qur'onga iymon keltiraman. Qur'on ilm fan jihatdan ham to'g'ri. Agar mening ma'ruzalarimni eshitgan bo'lsangiz, Qur'onning 80% qismi ilm fanga 100% to'g'ri keladi. 20% esa munozarali, xato ham emas, to'g'ri ham deyiladi. Va men o'z aqlimga tayanib, agar 80% to'g'ri bo'lsa va 0.1% ham xatoligi isbotlanmagan bo'lsa, unga albatta iymon keltiraman. Biz o'zimiz shuni tanladik. Agar tanlamaganimizda edi, unda siz Allohdan norozi bo'lsangiz bo'lar edi. Alloh Qur'onda aytadi: "Albatta biz bu omonatni osmonlarga, yerga va tog'larga taklif qildik. Bas, ular uni ko'tarishdan bosh tortdilar va undan qo'rqdilar. Uni inson ko'tardi." Ammo bizdan so'ralganini eslay olasizmi? Do'stim, javobimni eshitgan bo'lsangiz, aytdim. Agar uni eslay olsak, unda imtihonning imtihonligi qoladimi? Tasavvur qiling, o'qituvchi sizga nimanidir o'rganishingiz uchun kitob berdi. Lekin imtihonda kitobni olib qo'yish kerakmi yoki kitobni berib, javobini shu yerdan topib olinglar deydimi? Yaxshi, lekin imtihon tugaganidan so'ng esa uyga borib javoblarni kitobdan tekshirishingiz mumkin. To'g'rimi yoki yo'qmi? Lekin imtihon boshlanishidan ancha oldin Alloh uning natijasini bilganmi? Do'stim, shoshmang. Imtihon tugagandan keyin uyga borib javoblarni tekshirasiz, shundaymi? Shunday. Lekin imtihon davomida javoblarni tekshira olasizmi? Yo'q. Demak, hozir imtihon davom etmoqda, do'stim. Imtihon tugaganda natijasini bilib olasiz. Imtihonni o'rtasida "Ustoz, to'xtang, men kitobga qarab olay" deya olasizmi? Yo'q. Imtihon davomida kitobdan foydalana olmaysiz, chunki bu ko'chirmakashlik bo'ladi, to'g'rimi? Lekin imtihon tugaganda siz Allohga borib, "Men bilmasdim" deya olmaysiz.
Chunki Qur'onda hech bir banda qiyomatda Allohning adolatidan norozi bo'lmaydi deyilgan. Shunday ekan, men o'zimning aql-zakovatimdan, izlanishlarimdan kelib chiqqan holda va boshqa dinlarni tadqiq qilganimdan so'ng Qur'onni yagona haq din kitobi ekanligiga e'tiqod qilaman. Chunki Qur'on sog'lom aql va ilm-fan kriteriyalariga to'g'ri keluvchi yagona ilohiy kitobdir. Shu tufayli Qur'onda kelgan har bir oyatga iymon keltiraman. Mendan qachon so'ralganini eslolmayman. Agar yodimda qolganida, buni imtihonligi qolmas edi. Bu birinchi savolning javobi edi. Qaysiki Xudoni sadist deb gumon qilingan savol. Ammo Xudo sadist emas. Yana bir savol. Men tibbiyot instituti ochsam, nechta talaba qabul qila olishim mumkin? Taxminan 5%dan kamroq, balki 1%dan kamroqdir. Nega buncha kam talaba deysiz? Chunki bu yerga faqat eng yaxshilar kira oladi. Xuddi shunday, Alloh ham jannatni, Firdavs jannatini faqat eng yaxshilarga nasib qiladi. Hatto hamma ham Firdavs jannatiga kira olmaydi. Nega endi unday? Nega hamma ham tibbiyot institutiga kira olmaydi? Chunki bu insonning salohiyatiga bog'liq. Agar kishi salohiyatli bo'lsa, kira oladi. To'g'ri, biz ham shunday yaratilganmiz. Xuddi shu kabi hamma ham doktor bo'la olmaydi. Chunki hammada salohiyat yetarli emas. Xuddi shunday hamma ham Firdavs jannatiga kira olmaydi. Faqatgina eng yaxshilar kira olishadi. Chunki bu uchun qattiq kurashish kerak. Alloh bizga imkoniyat berdi. Demak, biz bor imkoniyatimiz bilan Allohga bo'ysunsak, jannatga kiramiz. Aks holda buning aksi bo'ladi. Agar aql farosat bilan yashasak, jannatga kirish juda oson. Lekin shu bilan birga ham halol pok, ham haqqo'y bo'lish juda muhimdir. Shu orqali istalgan kishi jannatga osongina kirishi mumkin. Alloh bizga ibodat qilishimiz uchun turli yo'llarni ko'rsatdi. Ba'zi insonlar o'zlarini aqlli deb bilishadi. Men ularga aytamanki, siz haddan tashqari aqllisiz. Agar siz farosatli bo'lganingizda, bu Allohning so'zlari va bunga iymon keltirish kerakligini oq va qorani ko'rgandek ochiq-oydin ko'rgan bo'lar edingiz. Francis Bacon shunday degan: "Ilm fanni yuzaki o'rganish insonni ateist qiladi. Ilm fanni chuqur o'rganish orqali esa inson Allohga qaytadi." Alloh bizni azoblashni xohlamaydi. Aksincha, biz inson bo'lishni tanladik va ayb o'zimizda. Alloh bizga imkon berdi. Biz inson bo'lishni tanladik. Qiyomat kuni siz buni bilib olasiz inshaalloh. Siz va men buni bilib olamiz inshaalloh. Allohning huzuriga boramiz va agar men jannatga kirsam, inshaalloh va inson bo'lishni tanlaganim va yaxshiliklar qilganim sababli Allohga hamd aytib jannatga kiraman. Agar aksincha bo'lsa ham ayb o'zimizda bo'ladi. Umid qilamanki, savolingizga javob berdim. Ikkinchi qismichi? Uzr, uni eslatib yuboringchi. Ya'ni, agar Alloh shunchalik qudratli bo'lsa, nega endi qudratini isbotlash uchun tog'larga, moddalarga, jismlarga nazar solishga chaqiradi? Axir bular Alloh uchun arzimas ish-ku. Savolning ikkinchi qismi shuki, nega Alloh tog'larga, unga, bunga ishora qiladi? Axir bu zot uchun arzimas narsa-ku. Alloh nega ularga ishora qiladi? Bilasizmi, u zot nima deydi? U zot aytadiki, bu hamma arzimas narsalar parchalanib ketgan bo'lardi. Sen inson esa bularning hammasidan afzalsan. Qur'on Karimning Hashr surasi 21-oyatda aytiladi. Agar ushbu Qur'onni tog'ga tushirganimizda edi, uning Allohdan qo'rqqanidan titrab qaqshab va parchalanib ketganini ko'rar eding. Lekin insonda unday emas. Va bu misol bilan Alloh Taolo agar tog'larga islom vahiy bo'lganda ular hech bir mubolag'asiz unga bo'ysunishardi deb ishora qilmoqda. Lekin inson unday emas, chunki biz insonlar johillarmiz va Alloh bizga buni ko'rsatmoqda. Alloh bu bilan maqtanmoqchi emas, do'stim. Allohu akbar deb 1000 marta yoki million marta aytsangiz ham, Alloh qudrat ko'payib qolmaydi. Chunki Alloh usiz ham buyukdir. Buni aytishimizning sababi shuki, bu bizning insoniy fikrlashimizdir. Insoniy tabiatimizga ko'ra biz buyuk shaxslarga erishamiz. Biz o'zimiz maqtagan insonlarga erishamiz. Mana masalan, onangizda yurak xuruji bo'ldi. Va ko'chada uni davolaydigan notanish kimdir bor. Shu bilan birga siz yana yurak xuruji bo'yicha eng yaxshi mutaxassis doktor X haqida eshitdingiz. Siz qay biriga onangizni davolatgan bo'lar edingiz? Doktor X ga. Nega? Chunki doktor X mashhur doktor bo'lib, u butun dunyo tan olgan yaxshi mutaxassis bo'lgani uchun. Xuddi shunday biz ham hayotimizda Allohu akbar, Alloh buyukdir, Alloh alim, Alloh hakim deymiz. Nima uchun? Qachonki biz buni aytganimizda, bu Allohga hech qanday foyda keltirmaydi. Bu bilan o'zimiz foyda olamiz. Agar biz Allohni ulug'lasak, unga ergashamiz va uni diniga ergashsak, jannatga kiramiz. Shuning uchun ham Alloh aytadi: "Iymon keltirmaysizlarmi? Aql yuritmaysizlarmi?" Chunki Qur'on insonlarga fikr yuritishlari uchun tushirilgan. Alloh bizdan uni buyuk qilishimizni so'ramayapti.
Alloh siz ham buyukdir. Million marta Allohga hamd aytsangiz ham u bilan Allohning qudrati ko'paymaydi. Shuning uchun Qur'onda aytadiki, Alloh sizga muhtoj emas, siz Allohga muhtojsiz. Shunday ekan biz Allohga hamd aytamiz, chunki bizning insoniy psixologiyamiz shunday tuzilgan. Kimniki maqtasak, kimniki buyuk deb hisoblasak, biz unga ergashamiz, uning tavsiyalariga amal qilamiz. Shuning uchun Allohga iymon bizga foyda keltiradi, unga emas. Alloh bizsiz ham buyuk, Alloh bizni o'zi yaratgan, bizni yaxshiroq bilguvchi zotdir. Shuning uchun uning buyruq va qaytariqlariga amal qilishimiz kerak. Siz ham tabiiy fanlarni yaxshi bilasiz, men ham bu fanlarni o'rganganman. Bularni o'rganar ekanman, endigina ma'lum bo'lgan faktlarni Alloh Qur'onda zikr qilganini bilganimdan so'ng bu meni iymonimni ziyoda qildi. Alloh Fussilat surasi 53-oyatda aytadi. Sanurim ayatina fil afaqi va fi anfusihim hatta yatabayana annahu laq. Biz ularga ham ufqlardagi, ham o'z nafslardagi oyat belgilarimizni ko'rsatamiz, toki ularga uning haqligi ravshan bo'lsin. Shunday ekan Alloh bizga misollar keltiryapti. Zora bizga foydasi tegsin. O'ziga esa hech qanday foyda yoki zarar yo'q. Bu faqat bizga foyda beradi. Shuning uchun bizga imkoniyat bermoqda. Ya'ni unga bo'ysunamiz va jannatga kiramiz. Umid qilaman, savolingizga javob bera oldim. Men Allohning qudratini, buyukligini tan olaman. Lekin nega endi men Alloh bu dunyoni yaratganidan hayratlanishim kerak? Axir bu Alloh uchun bir sekundda qilinadigan ish-ku. To'g'ri, mana shunday qudratga ega zot sizga mast qiluvchi ichimliklarni ichmang demoqda. Men mast qiluvchi ichimliklar ichmayman. Nega endi men uning yaratgan narsalardan hayratlanishim kerak? Qarang, gap u zot o'zining ustun ekanligini isbot qilishida emas. Agar siz bu u zot uchun arzimas ekanligiga ishonsangiz, u zot aldaydimi? Yo'q. Shunday ekan, agar u zot bir ishdan qaytarsa, hech qanday savollarsiz qaytasiz. Unga savol bermasdan itoat qilinadi. Aha, lekin men uning yaratganlaridan hayratlanmayman, chunki bular u uchun hech narsa-ku. Ha, Alloh uchun hech narsa, lekin biz bilan taqqoslaganda axir ular mo'jiza-ku. To'g'ri. Bu biz bilan taqqoslaganda shunday. Shuning uchun butun koinotni hech qanday qiyinchiliksiz yaratgan zot alkogol iste'mol qilishdan qaytarsa, unga bo'ysunamiz. Ha, men unga bo'ysunaman, lekin men nega uning yaratganlaridan hayratlanishim kerak? Tushundim. Siz nega endi uning yaratganlaridan hayratda bo'lishimiz kerak deb so'rayapsiz? Agar men inson zoti karamli maxluq ekanini bilsam, ulardan hayratlanib, Allohga hamd aytaman. Axir u zot meni bundan-da ikromli qilib qo'ydi. Tog'larni, yulduzlarni, quyoshni yaratgan Alloh zakirnakni ham yaratgan va inson uning yaratgan eng karamli maxluqidir. Shuni tushunishimiz uchun ham Alloh bizga boshqa narsalarni misol qilib ko'rsatadi va ularni hammasini ta'riflab tushuntirib berib, oxirida inson zoti eng afzal maxluq ekanligini aytadi. Shu yo'sinda biz tan olishimiz kerak, yaratuvchimiz bizni tanamizni, DNKmizni, molekulalarimizni yaratdi. Bular hech qachon tasodifan bo'lmaydi. Va shu tariqa bizni insonning yaratilishi ham hayratga soladi. Buning natijasida bizni yaratgan zotga bo'ysunamiz. Maxluqotlarini jozibasidan hayratlangan holda, u zot bizni yaratuvchimiz ekanligini va faqatgina u ibodatga loyiq ekanligini e'tirof etamiz. Boshqa hech kim bunga loyiq emas. Biz unga ibodat qilamiz, dunyo imtihonidan o'tamiz va jannatga kiramiz. Umid qilamanki, savolingizga javob berdim. Agar Bill Gates menga 100 dollar bersa, bundan hayratlanishim kerakmi? Uzr, bizni vaqtimiz juda chegaralangan. Siz va qolgan birodar va opa-singillar, iltimos, ertaga kelinglar. Juda kech bo'ldi. Men bunga oxirgi javobimni beraman. Agar Bill Gates sizga 100 dollar bersa, nega hayratlanish kerak? Buni nimasi hayratlanarli? Do'stim, savol shuki, umuman Bill Gates sizga nega 100 dollar berish kerak o'zi? Agar qaysidir yer qazuvchi 100 dollar bersa, bundan umuman hayratlanmaysiz. Lekin shaxsan Bill Gates bersa, ya, nega u berdi? Nega boshqa birov bermadi? Nega? Agar qaysidir yer qazuvchi yoki ko'chadagi kimdir 100 dollar berdi, Bill Gates a? Bo'ldi, tushundim. Tushundingizmi? Ha, ana endi tushundim. Bu javob qoniqtirdimi? Ha, bu aniq javob. Allohning izniyla siz islomni yanada yaxshiroq o'rganasiz. Bill Gates menga pul berganidan emas, shaxsan o'zi menga pul berganidan hayratlanishim kerak. Alhamdulillah. Tushundim. Suhbat uchun ketgan vaqt o'zini oqladi. Alhamdulillah. Madina Studio TV dunyo bo'ylab qalblarga iymon ulashib kelayotgan mashhur islom da'vatchi olimlarining suhbatlaridan tarjimalarni havola etadi. Marhamat, tomosha qiling, fikr yuriting, ulashing va obuna bo'ling. Madina Studio TV ilm ila iymon sari yo'l.
ilm ila iymon sari yo'l.